Assalomu alaykum, sizlar bilan Madina Karim va ushbu video Uzbekistan Creative Association tashabbusi asosida suratga olinmoqda. Bugun sizlar bilan ajoyib dekorativ panno yaratamiz va bu pannoda biz susal tillalardan foydalanishni o'rganamiz va barcha kerakli xom ashyolar ro'yxati mana shu yerda har doimgidek chiqadi. Bugun sizlar bilan tekstur pastalar bilan ishlashni o'rganib chiqamiz. Bugungi videoda sizlar bilan shunaqa kanvasdan foydalanamiz. Ruschada u holst, polotno deyiladi. Bu maxsus matoni reykalarga maxsus yo'l bilan, sirli yo'llar bilan tortiladi. Kanvasning turlari juda ko'p. Eng arzoni masalan sintetik hisoblanadi. U tayyor gruntlangan bo'ladi va keyin sifatlari balandroq u tabiiy matolardan, paxta matolaridan bo'lgan kanvaslar bor. Bilasizmi, agar siz kanvasni uy sharoitida o'zingiz tortib, o'zingiz ishga tayyorlamoqchi bo'lsangiz, ko'p ishlov berib ishga tayyorlash uchun gruntlash kerak bo'ladi. Masalan, eng noyob usullardan bu jelatindan foydalanish. Kelinglar endi jarayonga qaytamiz. Bu kanvasimiz uchun men shunaqa kichkina trafaretlardan foydalanmoqchiman. Kerakli trafaretlarni kesib oldim. Endi esa kerakli joylarga tekstur pastadan foydalanib surib chiqaman. Tekstur pastamiz qurigandan so'ng oq akril bo'yoq bilan grunt qilib olamiz. Keyingi bo'yoqlarimiz yorqinroq yotishi uchun. Va endi bo'yoqlar bilan ishlashga o'tamiz. Birinchi qora akril bo'yoqni olib, men shunaqa bo'lib chiqaman. Keyin esa qizil rangni olib, sekin-astalik bilan, nozik harakatlar bilan tepa-pastga harakatlanamiz. Keyin esa oq rangimizni olib, gradienti to'q bo'lib ketgan joylarni to'g'rilab olamiz va qoldiq ranglar bilan yonlarini bo'yab chiqamiz, kartinamizning davomidek. Bo'yoqlarimiz qurigach, endi patal yelimini olib, esingizda bo'lsa o'tgan darsini foydalangandik. Bu darsda ham foydalanamiz va naqshlarimizning biroz joylariga yelimni surib chiqamiz. Barcha kerakli shtrixlarni berganimizdan so'ng, endi quritishga ozroq olib qolamiz. Endi yelimi qurigandan so'ng esa patalimizni yopishtirib chiqamiz. Ozroq muddat o'tdi va patal qotdi. Endi ortiqchasini cho'tka yordamida olib tashlaymiz. Wow, qaranglar qanaqa yaltirayapti. Endi ishimizni xrom markerda boshlaymiz. Xrom marker yordamida biz marmar sifat chiziqlar chizib chiqamiz. Bugun sizlar bilan akril bo'yoqli va susal tilladan foydalanishni o'rgandik. Mana shunaqa kichkinagina dekorativ panno yaratdik birgalikda. Buni formatini ancha boshqacha qilsa bo'ladi. Masalan, diptix, triptix misolida ikkitalik yoki uchtalik variantlar qilsa bo'ladi. Va albatta hajmi ham kattaroq bo'lgan sari yanada eksperimentlar qilsanglar bo'ladi. Bugungi video sizlarga yoqdi degan umiddamiz va keyingi videomizda sizlar bilan dekorativ aroma sham yasashni o'rganamiz. Keyingi darslikni qo'yib yubormaslik uchun qo'ng'iroqchani bosib obuna bo'lib qoling va Instagram sahifamizga obuna bo'lishni unutmang. Keyingi videoda ko'rishguncha, xayr.